Akalar, sizlar hazillashyapti deb o'yladinglar shekilli. Полный bitta bitta mana shu yerga yopishtirib chiqamiz. Nechta obunachi kelsa, butun O'zbekistonda emas, butun dunyoda bitta bo'lib chiqadi bu fasadimiz, akalar, ishonaveringlar. Akalar, 140 ta qopqoq to'plab qo'ydim. 140 ta odam kelibdi kechadan beri. Shu chekkadan boshlayapmiz, полный qoqib chiqamiz shu yoqqa. Obuna bo'lib qo'yinglar, akalar. Uyimiz, xudo xohlasa, bitganda ko'rasizlar. Bismillah, boshladik, akalar. Turaversin, o'zim tezlashtirib olaman. Xo'p, akalar, 10 tadan 14 qator. 140 ta bo'ladi. Полный qoqamizda, akalar. O, ikkinchi etajlargacha, o потолок gacha qoqamiz, cherdakkacha. Obuna bo'lib qo'yinglar. Har bitta odamga bittadan qopqoq qoqiladi.